Hi everyone, welcome to I Language Training Center video classroom, and today we will learn lesson 69, the car race. Sağdaşlar yaxşımısınızlar? Mana bugün 69-cı ders maşin musabaqası degan ders o'rganmoqchi. Andaqda birinchi bo'libsizlar shu kitobinglarninki 69-cı dersini ochsanglar, hamda bugungi darsimizda biz oldingi darsda o'rgangan bo'libmi shu o'tgan zamonninki texmi ichkirilgan holda, texmi chunqurlagan holda bugun bu darsda tanishib chiqamiz. Undaqda qaranglar, nima degan peyzi mashinalar? So, do you interested in car race? Okay. Sağdaşlar shu mashin musobaqasiga qiziqamsizlar? Qiziqamsizlar? Okay. So, look and say. Qaranglar. Qaranglar va qarab hamda shu javob berib qo'yinglar. You know, it's a bicycle race in Germany in 2007. Hamda bu rasmni ko'rganingizlarga shu 2007-yildagi Germaniyada o'tkazilgan nima desanglar, bir mashina musobaqasi. Onun için hamda buni sizlarga o'lg'i qilib menda bir jumla bor. There was a bicycle race in Germany in 2007. Okay. Sağdaşlar biz ilgari shu there be jumla shaklini o'rganib o'tgan. Demak, there be jumla shakli nima desanglar, ma'lum bir o'rinda ma'lum narsaning borligini ifodalaydi. Uning qurilmasi there is yoki or, unidagi o'tirdi narsa, oxirida o'rin. Oxirida o'rin. Masalan olaylik. There is a book on the desk. Okay. Partining ustida bir tal kitob bor. Demak, hamda mushu there be orqali bor degan ekan. Demak, there is yoki there are degan mishari u bor degan gap. Endi bu yerga there was deganimiz nima desanglar, biz oldingi soatimizda o'rganib o'tdik. Mushu BP'dan ishga o'tgan zaman shakli bor. Masalan, am bilan isning o'tgan zaman shakli nima desanglar, was. Bo'lsa, bo'lgan bo'lsa, ma o'tgan zamonsi bo'lsa edi. And there was degan nima desanglar, bor edi. Manda bo'lgan ti degan gap. Demak, there was a bicycle race in Germany in 2007. Demak, 2007-yili bir Germaniyada bir velosiped musobaqasi bo'lgan edi. Hamda biz hozir 2016-yilda yashayapmiz. Demak, bu 2007dan nima desanglar, bir o'tmish kitobi. O'tmishda yuz bergan bir ish harakatda hamda. Hamda qaranglar, a motorcycle race in France in 2008. Hamda sizlar abayqi usul bo'yicha shuni bir deb boqamizlar. Masalan, 2008-yili Fransiyada bir moto musobaqasi bo'lgan edi. Endi buni tarjima qilsak, uyg'urcha nahbuning nima desang, aksicha ma'noda. Avval nima desanglar, biz bor edi deganni yozamiz. Demak, there was, uningdagi nima? O'tirdi, nima bo'lsa shuni o'tirib qo'yamiz-da, hamda. Bu o'tirib qo'ysak nima desanglar, there was a motorcycle race, uningdagi o'rin in France in 2008. Aniq bo'lsin, har qanday ahvolda vaqt deganni jumlaning eng oldiga qo'ysak bo'ladi, uningdan eng keyini qo'ysak bo'ladi. Agar vaqt bilan o'rinni tanlashga to'g'ri kelib qolsa, avval o'rinni tanlaymiz, uningdagi vaqtni tanlaymiz. Demak, avval o'rin keladi, undan keyin vaqt keladi. Yoki bo'lmasa vaqt eng oldida keladi, shuning bilan bu masala hal bo'ldi degan gap. Demak, endi bu nima desanglar, there was a motorcycle race in France in 2008. 2008-yilda Fransiyada bir moto musobaqasi bo'lgan edi. Okay. Qaranglar, you know,
The car race 1995 deydi. Demek hamda müşahede bir nayt çoğun tipteki bir musabiq ötküzülüpte o boğsum nime desanlar there was a very big race in 1995 near our town. Okay, bizning yezimiz yaqiyada bir çoğun bir musabiq ötküzülgen edi. Okay, hamda birincisi nima town. Endi bu O-W nima deymiz? Ow deb talaffuz qilamiz. You know, town is a place that is smaller than a city and where people live and work, but it's bigger than village. Endi bu yezidan yo'g'on shahardan kichik, ya'ni bu shu yez bozor deb qo'yamiz. Arab tilida deymiz desanglar, bu shu town deymiz. Okay, town. Masalan, hometown deb bir so'z bor. Hometown. Bu nima desanglar? Meningki yurtim degan gap. My hometown. Okay, my hometown is Kashgar. Mening yurtim bo'lsa Qashqar. Degan gap bo'ldi mishada. Demak, endi shu town deganimiz ham yez bozor bo'ldi. Today we will listen to a story. It's a story about the car race. So first of all, let's learn some new words. So new words first. Okay. En sağdası qaranglar, bu nimalar ekan? Masalan, mashina musobaqasi qarasanglar, nurg'un odamlar chiqib tushundanmi resimda? Nurg'un odamlar. Demak, there was a large crowd at the race. Mush musobaqada nima large yo'g'on degan gap. Shunami? Cho'ng bir odamlar to'pi bor ekan. Hamshariga crowd deganimiz nima? Masalan, odamlar to'pi. Okay, nima deganimiz? Crowd. Ma O-W mu o'xshashlam nima? Ow deb o'qilib o'tirmayaptimi? Crowd. Crowd desak bo'lmaydi. Crowd. Good. Large crowd. Demak nima desanlar? Cho'ng kishilarning to'pi. The crowd were very excited. Hamda bu kishilar to'pqanda intayin hayajonlanib tushunami? Very excited because the race was exciting. Chunki musobaqa qanday bo'lgan edi? Nayte kishini hayajonga solgan bo'lgan edi. Endi bu yana bir ikki xil sifat shakli bor. Birisi iyli qatilgan, birisi ayinji qatilgan. Bu excited deganimiz nima desanglar, qanday qilgan kishini hayajonga solgan. Okay, ya kishi hayajonlanmak. Endi exciting degan shu kishini hayajonga solgan. Endi ma iyli qatilgan shakli odamga ishiltiriladi. Shunami? Masalan, I was very excited. Men intayin qanday qildim? Hayajonlandim. Because the race was very exciting. Chunki musobaqa qanday bo'lgan edi? Intayin kishini hayajonga solar, hayajonlanarlik, kishini hayajonga soladigan bo'lgan edi. Demak, ham nima shariki? Excited, yana birisimi? Exciting. Excited, exciting. Excited, exciting. Demek, muştun o'xshash nurg'un sifatlar bor. Masalan, interested. Masalan, I am interested in English. Men inglizga qiziqaman. Because English is interesting. Yoki it is interesting. Misharik interesting degan qiziqarli, odamni bir o'ziga ta'tirgan, qiziqtiradigan degan gap. Endi mencha I am interested in. I am interested in. Demek interested deganimiz adam qiziqmoq shunami? Interesting bo'lsa kishini o'ziga ta'tirgan, qiziqtiradigan degan gap bo'ldi. Demek ham nima shariki excited degan aytdi, hayajonlanmoq, exciting bo'lsa kishini hayajonga solgan. The crowd were very excited because the race was exciting. Bu kishilar to'pa intayin hayajonlandi. Chunki bu musobaqa intayin kishini hayajonga soladigan qanday bo'ldi. Demak, endi bu yerda crowd deganimiz nima? Kishilar to'pa. And the crowd of people shildira a crowd of people. Bir to'p kishilar degan gap, mana bu. Bir to'p kishilar. Qarasanglar nima? 5 other cars
were just behind the car number 15. Okay? 5 other cars were just behind. Okay. And we share behind deganimiz nima desanglar, keynidan, orqadan degan gap. Masalan behind. Keyinda. And the oldida bo'lsa in front of, shunami? In front of. Masalan, the blackboard is behind the teacher, shunami? Behind the teacher, and the teacher is in front of the blackboard. And we are just again nah. Kichikgina amlam demak ash farqli bo'lsa nima desanglar, shu just ne qanday qilmaymiz desanglar, shiltimiz. And demakchi 5 other cars were just behind the car number 15. Demak kichikgina amlam demakchi ulishiblam, keyindilam, orqadanlam degan gap bo'ldi mishada. Keyindilam, orqadanlam, ulishiblam degan gap bo'ldi. Demak just behind him. yoki just behind it. Shuni keyindilam, ulishiblam degan bo'lsa, shuni nima ishlaymiz? Just behind. Okay, next one is winner. Okay, winner. Qaranglar bu 95-yillik musobaqada bu nima desanglar? Winner. Demak, and the winner is someone who wins the race or game. And shu musobaqada yenggan kishini deymiz, winner deymiz. And the yengilguvchini desanglar loser. Okay. Hey, you are a winner. Deganimiz hamda yenguvchi. Qaranglar, bu so'zlarni takrorlab baqsak, birinchisi ekan race. Good, race. Town, stand, way, just, winner, exciting, crowd, finish. Okay, akhirlashmoqchiman. Okay, macho, race, town, stand, way, just, winner, exciting, crowd. Last one is finish. Good. Sağlasam text kelaylik. Text qarab boqinglar. Anda bugungi tekstda qanday desanglar, bir necha tanlash va beshlar. Andaqda sizlar nayt ko'ngil qo'yib, shu anglash qismini bir anglash o'zini bir anglab o'tgandan keyin, hamsa bu savollarni javob bersanglar. Xo'sh, hamsa bir tarafdan anglag'ach, endi bu savollarning javobini ko'rsanglar. Listen carefully. There is a car race near our town every year. In 1995, there was a very big race. There were hundreds of people there. My wife and I were at the race. Our friends Julie and Jack were there too. You can see us in the crowd. We are standing on the left. There were 20 cars in the race. There were English cars, French cars, German cars, Italian cars, American cars, and Japanese cars. It was an exciting finish. The winner was Billy Stewart. He was in car number 15. 5 other cars were just behind him. On the way home, my wife said to me, "Don't drive so quickly. You're not Billy Stewart." Okay, finish. Good. Question number 1. When was there a very big car race? When was there very big car race? A, in 2005. B, is 1995. C, in 1885. Which one? Which one is the best answer? Good. Is in 1995, right? Number 2. How many cars were there in the race? 800, 40, 20. Which one? 20 cars there, right? Who was the winner? Okay, who was the winner? A, Julie, B, Jack, C, Billy Stewart. Yeah, of course, Billy Stewart, the winner, right? So he was in car number 50 or 15? 50 or 15?
Okay, 15. Endi bu yere 20 bilan mashina bor, shundaymi? Endi 20 mashinada ular bergiz 50 yoki 15 olmaydi. Ya 50 bo'lmaydi, shundaymi? Okay. Ana qaranglar, read and put them in order dedi. Endi bir tarafdan o'qig'ach savodashlar, bizningki mush ekranda ko'rinayotgan jumlalarni tartib, o'rniga bir qo'yib beringlar. 20 sekund vaqt bering, ha? Bir taraf kitobini qarab, mush o'qib o'rniga qo'ysangiz bo'ldi. Okay, reading. So, which one is the first? Which one is the first? Look, there's a car race near our town every year. Nima? Bizning yezbazag'i qiyada bir har yili mashina musobaqasi o'tkaziladi. So, in 1995, there was a big race. And the 95-yilda u yana bir nihoyatda cho'ng bir musobaqasi bo'lgan edi. O'tmishda yuz berdi, nima? The hundreds of people were there. Okay, u yerda yuzlagan kishilar bor edi. My wife and I were at the race. We are standing on the left. Mening ayolim bilan men musobaqada edik. Biz on the left. Biz on the left, sol tarafda qanaqa turayotgan edik. Okay. So there were 20 cars in the race. And the musobaqa 20 mashina qatnashgan edi. It was an exciting finish. Winner was Billy Stewart. And that was yangicha, g'alaba qiluvchi Billy Stewart edi. Xo'shamsa, bugungi darsimizga intayin muhim nuqtalarni qaranglar. There is a car race near our town every year. And there was a very big race in 1995. And 95-yilda bu yerda bir cho'ng mashina musobaqasi bo'lgan edi. Okay. And birinchisi savollar oddiy hozir qilsaman. Bu oddiy hozir qilsaman degan nima desanglar, davomli yuz beradigan, qayta takrorlanib turgan odat xarakterli ish harakatlarga nima deymiz desanglar, mushu oddiy hozir qilsaman ishlatamiz. Endi bu yerga har yil o'tkazildi. Demakchi har yil takror mushu musobaqani qanday qilgan desanglar, bo'lib turdi ekan. Demakchi burunmi bo'ladigan, hozirmi bo'ladigan, endi kelgustim bo'ladigan, mush kelgustim davomli yuz berib turgan ish harakatlarni oddiy hozir qilsaman deb ishlaymiz. Demek anda bu her yılda bir yerde yakayada bir maşin musobaqasi bo'ladi edi. Endi 95-yilda anda bir maşin musobaqasi bo'lib ekan. Endi ma o'tmishda yuz bergan ish. Odatda shu BP yillari bilan kelgan oddiy hozir zamonda nimaga aylantirishda birinchi ulab nima BP bilan nimaga aylantirmaymiz desanglar, shuni o'tgan shakliga. Ya'ni am is nima was were. Shunami? Undan sirtamda mush keyindagi vaqt o'tgan vaqt holatlarini olamiz. Masalan, there are hundreds of people there. Endi bu yerga nima there were hundreds of people at the race this year. Okay, endi bu yilda qanday desanlar bu yerda 10 minglagan yoki yuzlagan mashina bo'lgan edi. Demakchi there being hamda o'tgan zaman shakli there is nima there was there are nima desanlar there were. There are nima desanlar there were. And the miyariga nima desanlar there are many cars in the race every year. And mush keyinde every year, every day mushundan asli bo'lsa, bu oddiy adreslaman bo'ladi balla. Onadaki mesela o'tgan zamandan cho'ri desanlar last year, o'tgan yil, yesterday, ma vaqt ravishda bo'lsa, bu o'tgan zaman bo'ladi. Hamsa ma this year yoki bu yil. And the miyariga nima desanlar many cars in the race this year. Okay, there were many cars in the race this year. And the bu yili nurg'un mashinalar bo'lgan edi. Okay, and every year, there is much rain in spring every year. And the rain deganni sanag'ini bo'lmaydi, shunami? Shunga is keldi yerga. There is much rain in spring every year. Demakchi har qaysi vaqtda, shu bahor faslida, shu nimani aytdi, ko'p yomg'ir yog'adi. Ham demakchi there was much rain in spring last year. O'tgan yili shu bahor faslida nihoyat ko'p qanday qildi, yomg'ir yog'di.
Yani bu yağda. Demek ki bir şerki yana bir narsa 100. 100 deganimiz nima desanlar 100 degan gap. Ama mesela there are 200 students in the class. Endi bu 100 o'zi kelsa, misal aniq bir sonni bildiryapti. Bu yerda 200 o'quvchi maktabda bor. Endi bu yerda 200 endi hundreds of bo'lsa, there were hundreds of people at the race. Endi bir şerki 100 bilan hundreds of niki qanday desanlar farq var. 100 degani shu 100 degan gap. Endi hundreds of bo'lsa yüzlügen. Demek ki bu sanının ait köpligini bildirdi. Demek ki neçe yüz yoki yüzlügen kişiler şu yer bari deydi. Şuna hem de müşerrek 100'deki aniq sanını bildirse, bu şu 100 of olsa nurgulluğun degan ma'noni bildirib keldi. Mesela ondan sırt mesela 1000. Mesela 1000 bo'lsa, bu nima desanlar 1000. Mesela the town has a population of 10,000. Naba bu yazılacağınınki 10 milyon olsa. Hem de yani sana thousands of people watch the game. Yüzlügen kişiler, ya mınladan kişiler kan yapıldı bu musabını göre. Hem de bir farkı hem de thousand dediğimiz aniq sanını bildirse thousands of degan şu. Mınladan kişiler. Demek ki bu sanının köpligini bildirdi. Ona degan hem de 100 ya 1000 deganning oldiga aniq sanlayından bo'lsa, and the hundreds of thousands of nalaga yana san erish chiqqanlar sana bo'lmaydi. Endi mana qarang. Buni qarasanglar, nima on the way home my wife said to me, don't drive so quickly. You're not Billy Stewart. Va uncholar sizdimi? Siz Billy Stewart emas deydi. Endi bir şey on the way home degan uy qaytish yo'lida degan. Hamda on someone's way to. Endi bu yerga home degan shaklsiz abstrakt narsa. Bu oila degandan derak beriladi. Shu bunga to'ni erishib bo'lmaydi. Lekin endi bu aniqroq qiladigan masalan erishib bo'ladi. Masalan on the way to school, shunama. Yoki on the way to hospital degandek. Masalan I bought some writing paper on my way to school. Men shu maktabga berish yo'limda demak shu boradigan yo'lda ketib o'tdim demakchi. Nimalarni bir necha ishlarni setib oldim. Anda masalan Sophie met Justin on her way to work. Anda u xizmatga berish yo'lida anda Sophie Johnson bilan qanday qilibdi? Uchrashib qoldi. Mushuni deymiz. Sana on somebody's way to some place. Xo'sh, bu bugungi tekstni bir qayta qanday qilamiz desanlar, retell qilamiz, ayt bayon qilamiz. Masalan, in 1995 there was a very big race. Bir night cho'ng bir musobaqa bo'lgan edi. There were hundreds of people there. My wife and I, and again, my wife and I, so are at the race. Yet our friends Julie and Jack were there too. And the bizniki dostlarımız Julie and Jack bu yerdi. You can see us in the crowd. Yani bizniki işte to'p arasından qanday qila olasiz? Ko'ra olasiz. Okay, now all crowd. We are standing on the left. On the left degani sol tarafda. Agar o'ng tarafida sana on the right. Bushdan oldin dönelib ko'rsatigan demak shu musobaqaning sol tarafida demakchi. On the right bo'lsa shu musobaqaning qanday tarafida? O'ng tarafida demakchi. Okay. So there were 20 cars in the race. Endi men bir nuqta yana. Hava so'zlamay qoldi. In the race bilan at the race ham farqi bor. In the race deganimiz naqshu musobaqa mayr bo'lib qatnashgan degan gap. Demakki bu musobaqada shu musobaqa bo'layotganda 20 mashina bor degan gap. Endi at the race deb yana bir so'z. Bu at the race degani hamda shu musobaqa maydonida tomoshabin bo'lib kiradi. Demak musobaqa maydonida 20 yuzlagan odamlar bor edi. Buni nima at the race. In the race bo'lsa, agar shu tomoshabin emas, mayr bo'lib qatnashgan bo'lsa. There were English cars, French cars, German cars, Italian cars, American cars, and Japanese cars.
Endi Michel degende, endi koyganda bir tanlash bilayapman. En oxirini oldi bilan qanday desanlar, endi qo'yib qo'ysak ham bo'ladi. You know, Billy Stewart was the winner. Billy Stewart was mushum sahifasiga yangichisi. Yalbaqiylusi, shunaqa. You know, he was in car number 15. O 15 numberlik mashina edi. On the way home, my wife said to me, and the way qaytish yo'ldan ayolim menga dediki, buni ayol dedilar. Menda don't drive so quickly. And so degan shunchalik degan gap. Don't drive so quickly. Voy, unchola tizaydiman. You're not Billy Stewart. And about siz Billy Stewart emasni aytasiz ketganama. Unchola tizaydiman. Siz Billy Stewart emas. Bu degani siz like a winner emas. Yengib ketgan odam emas dedi. Shashliq qilib. Okay. Sentence structure. Andaqda mushu bugungi darsimizdagi jumla nimasi qarab ko'ramiz savollar. Bunda at, in, on. Okay. At, in, on. Bularni mushu at, in, on bo'shini ishlatganda at degan birga kichik o'rinlarga keladi. Janomalar kichik o'rinlarga, masalan at school, at church, at the office, at the stationaries, at the butchers degandek. Endi in degan joy cho'ng o'rinlar, yoki bir doir xarakterli o'rinlar. Masalan in Kashgar deydi. Kashgar desak masalan mushu Miranmo, g'oyin turayotgan Miranmo Kashgar bo'ladi, Yetgatrakmi Kashgar, Tikemishmi Kashgar, Taxtko'rikmi Kashgar, bir cho'ng doira shuna. Masalan Jungo desak Kashgarmi Jungo, Urumchimi Jungo, Beyjanmi Jungo, bu doirasi tan cho'ng yashnami. Bu cho'ng o'rinlarga in keladi desanlar, in keladi. In keladi. Masalan yillarning oldiga onun da fasillarning oldiga, oylarning oldiga in keladi. Endi on cho'lisanlar kunlarning oldiga keladi. Kun. Masalan on Monday, on Tuesday, on Wednesday. Okay. Agar o'rin o'qasa on degan masalan on the river. Okay, endi masalan daryo bo'yida joylashgan degandek bo'lsa on keladi. Masalan birinchi qaranglar, they were stationaries Monday. Demak kichik o'rinlarning gapda at. Like they were at the stationaries on Monday. Ular yakshanba kuni shu madaniyat buyumlari do'konida edi. Undan ikkinchi, yana she was at the greengrocers. On Tuesday. Kunlarni oldiga yana o'shalarni ankel. Yana he was at the hairdressers on Wednesday. They were at the butchers on Thursday. She was at the dairy on Saturday. Demek anda mushu kichik o'rinlarga at cho'ng o'rinlarga in keladi. Undan keyin at kunlarni oldidan keladi. Qaranglar, they were at church on January 21st. Amchi bolalar January voy bola voyga buni in qo'yman. Ya, agar yolg'izlar in January keladi, va keyingi kunni bor emas, manchinchi kuni. Demak, garchi oy kelsa-mu, yana o'xshashlar demaysan, bu kun. Shunga on January 21st. Okay, ikkinchi. They were at school on February 22nd. She said she was at the office on March 23rd. And on March 23rd, they were at the baker's on April 24th. They were at home on March 25th. And they were at the on the okay. And Sam was in Australia in July. And Sam July degan qaysi vaqt bo'ldi? July deganimiz unda shu 7-oyda Avstraliyada idi. Balki older was verb anki idi demak o'tgan vaqtni bildiradi. Penny was in Australia in August. Ben was in Canada in September. Julie was in Denmark in November.
Okay, Jack was in Finland in December. Demek aylardan çok devletlerden aldığan imkanı oluşturan in killan gibi. In killan gibi. Çok orunla şu in killan gibi. Alright, now what about Julie in India in 1985? And the yılların aldığan oluşturan değil mi? In. George was in Poland in 1987. She was in Turkey in 1990. And they were in Japan in 1994. They were in Nigeria in 1996. And actually, in the at 6 o'clock, at 8:30. At the baker's, at church, مثلا جل فصلن aldığına in kilo. Mesela in September, in autumn, in spring degendik. Çoğra borullar mesela in Canada, in Hong Kong, bulağın kilo sanla in kilo. Ya demek bu şu at in bu şu anne köprek olsa ağrı varsa samalaşsa. Kinci bir şantiye in time yaxşı buldu. Bozulmuşlarına kadar sanla in time yaxşı. To'xtab qo'yib videoni bo'lmasa xotir qoldirib olganda yaxshi. Xotir qoldirib olganda yaxshi. Demak at vaqtga kichik o'rinlarga nimkiligi at keladi. Hamda cho'ng o'rinlarga cho'ng in keladi. Masalan, yilnoma, yillar, oylar, fasllar shular nimkiladi in keladi. Okay. Masalan, yana kunlar shu on. Yana birga on degan bir narsa ustirada bo'lgan nima Andreas bo'lgan. Andaqqa qaralamiz at it on bir ko'ra qolmaydi. Masalan, many English people live in the cities. Shaharda yashaydi. Shaharda cho'ng o'rinlar shunami in the cities. In 1999, Sam went to live sahrada, in the country. Okay, the train leaves in at 2:30 and arrives in Beijing at 6:50. Yet I will see you at 3 o'clock on Sunday. There are some books and partner on the desk. And Sam مش مثال أساساً سلا قاعدة مثلا Sam Monday church school Where was Sam on Monday? Was he at church? No, he wasn't at church. He was at school. He was at school. Okay. مثلا your father 1996 England China. Where was your father in 1996? Was he in England? No, he wasn't in England. He was in China. Or England or Junguride. Okay, Junguride. Mesela you March 1st school home. And the book mekteptemiz nereden? Uyghurqe. Okay, where were you on March 1st? Were you at school? No, I wasn't at school. I was at home. Day, November, Australia, Turkey. So, where were they in November? Were you in Austria? No, they weren't in Austria. They were in Turkey. Turkey. Gaga, Wednesday, the office, the bakers. Okay. So where was Gaga on Wednesday? Was she at the office? No, she wasn't at the office. She was at the bakers. O nereden yani? Şimdi bir oyuna şu bolkhana yapıyorlar. And we had a gentleman that on Monday, on Tuesday, on January 1st. In July, and I said several back now on the page at
5 o'clock. Çık. Oygan balacan. Elif geldi başına. Şuna boşak kaldı. Hoş. Hamza. Tapşırıp bugünkü dersimiz müşahit olsun. Bolsa kitaplık meşk qarab, meşkni en tepsili işleyimiz. Şu meşkteki moyun boğan emmini çalıp koymayı işlep qilsak bo'lib. Agar savollar bo'lib qolsa, bizniki g'oyaninki, g'oya biz yoki g'oya VIP ishkilar sog'lom orqali so'zlarni bo'ldi va yoki bizning appninki ovozli ingliz qaytib chiqdilar va shu orqali so'zlarni bo'ldi. Bo'lsa ko'p terishinglar. Hozir shu yerimni chiqib qo'yapti, yana qo'ymaymiz. Shunga bo'lsa shu bir rettab chiqib o'tganman. Masalan, ba'zi so'zlarni o'qilish o'xshab qoladi. Masalan, talk, walk, chalk degandek-chi. Shunga o'xshash so'zlarni bir guruh qilib olsangiz, ya'niki keyin talaffuz qilishingizga qanday intan yaxshi bo'ladi. Vaqtsiz bir nimani qanday desanglar, egallab olasizlar. Ona nisbatan bizningki g'oyaning qurilganligi 2 yil bo'lmoqchi, shu 3-oyning 15-kuni. 3-oyning 15-kuni agar shu videoni ko'rish prosta bo'lib qolsa, katta e'tibor faoliyati bor. Shu vaqtda qatnashishlarni umid qilamiz. Bo'ladi. Bizningki bugungi darsimiz müşahit bo'lsin. Onun nisbat bizningki darsning tafsilotini, shu bizningki organ to'rbektimiz g'oyasiyan yoki bizningki shunda to'r darsxonasimiz bu nahmaydan darsimi, lekin sin darslarim o'tuvchi. Telefonlar va yoki aplikasiya. Masalan, telefonda bilan kompyuter bilan har qanday shu to'g'ri chiqqan bo'lgan ustunlardan bizning darsimizni ko'rish imkoniyati bor. Shunga shu g'oyasiyan, undan g'oya Tanışın dershanasini ziyorat qilsangiz qilamiz. Agar bizning aplikasiyamiz orqali ko'rmoqchi bo'lsanglar, g'oyasiyan mana sizlar app shu to'rbet orqali bossanglar, bevosita shu to'r ko'rishdan ko'rsanglar, tushagani bo'ladi. Android yoki iOS ishlatilsa tushiruvchi. Bo'ldi, bugun mushahid bo'lsin. Thanks for watching. Goodbye.